Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Yil omadli, barakali bo'lsin. Bugun qo'yotgan mashinamizda mana shu qumday. Unga giva pinza qo'yamiz. O'zini farasini yoritishi juda ham yomon ekan. Hozir mana farani ochib, uni bir tarafiga o'rnatib qo'ydim. Linzamiz azum linzasidan bo'ldi. Hozir linzani o'zim ko'rsataman. Mana mana shu linzadan qo'yamiz. Azum linzasi sifati zo'r, yoritishi zo'r. Ikkita chipli dalnis alohida chipi bor. Hozir chiroyli qilib qo'yib beramiz. Mana bu faramizni bir yo tarafiga qo'yib qo'ydim mana. Mana mana zavodskoy. Zavodskoy to'g'ri bir chip sifat ekan, lekin juyim bo'yicha hamma ingichka bo'lgan bilan bemalol dumaloq lupamizni sig'ibdi, bu yo taraf xalaq bermayapti. Shunga dumalog'idan qo'yamiz, to'r burchagidan emas. To'r burchagi azumimiz ham bor. Sal to'g'ri kelmadi, o'shanga dumalog'idan qo'yadigan bo'ldik. Dumaloq ham o'sha aytgandek problemasiz, chiroyli bo'lib chiqibdi. O'shanga mana mashinaga linzani qo'ydik. Agar kimga to'r burchak qiziq bo'lsa, shunaqa mashinalar bo'lsa, to'r burchak linzamiz ham bor. Mana mashinamiz bo'ldi. Farasini yerib qo'ydik. Ana belizni sepmiz. Dalnisini yoqsa bitta deman, harakat qiladi. Uch holatda ham yoqsa bitta yonadi. Yoritishi zo'r bo'ldi, yoritishga chak chiqib qo'yib. 3 yil garantiyasi bor. Azumni yaxshi linzasidan qo'yildi, xo'p bo'lsa. Kimga bilet linzada qiziq bo'lsa murojaat qilinglar, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Oke, qanaqa bo'ldi yoritish? Yoqdimi sizga? Zo'rmi?